Albatta mana shu tahlikali zamondagi Moskvadagi teraklarni hammamiz chuqur tanimizdan o'zimizdan o'tkazishimiz kerak. Qaysi davlat kafolat beradi u davlatda bo'lmasligiga hozirgi zamonda. Hammamiz uyg'onishimiz kerak. Hammamiz tashqaridagi o'zgarishlarni iqtisodiyotimizga, aholi daromadlariga salbiy ta'sirini kamaytirish eng muhim vazifalardan biri. Mana shunday ulug' ayon kunlari kechasi ham namozlarimizda, duolarimizda birinchi hamma xalqimiz, nuroniylarimiz, yurtimiz tinch bo'lsin deydi. Bolalarim omon bo'lsin, ularni kamolini ko'rayin deb aytadi. Salgina bugun biz o'zimizni qiynasak, 5 yil, 10 yildan keyin nevaralarimiz, farzandlarimiz tinch, omon yashashga zamin yaratgan bo'lamiz.